Bismillah. Assalomu alaykum, YouTube chorva ishqibozlari, Dangal savdo YouTube kanalimizga ashaddiy obunachilar. Sizlarga xudo xohlasa, xo'p, zot mollar ichida yurgani o'zi ham zot mol, toza черный пёстра bir buqamiz bor, katta buqamiz. Chiroyli qilib, qisqacha qilib обзор lar qilib beramiz. Ishqibozlarga chiroyli qilib yetkazib beramiz. Uchko'prik tuman, Guliston qishlog'ida, xo'p, dehqonda Bobur Rahim akamizda chiroyli qilib zo'r narxda, bo'ladigan narxda mana shu zot mollar hammasini xudo xohlasa qochirdi deyilyapti. Загон da yuribdi ekan. Xudo xohlasa to'liq ma'lumotlarni egasidan olamiz. Xudo xohlasa ishqibozlari zotga ham olaverasiz, xo'p, baqqani ham tez yetilishga ham zo'r holatda bo'lib turibdi xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Bobur Rahim aka. Davlat. Suyimsiz, qalaysiz? Sizlarga salom. O'zi yaxshimi? Rahmat sizga. Xudo xohlasa qancha bo'ldi olganingizga o'rtacha? Bahorda oldim. Bahorda. Ha, kichkina edi bahorda olgan. Kichkina edi, ha? Hozir bo'ylar qanaqa hozir endi o'rtacha? Bo'yini bilmiyorum. 1.35 chiqib qoladimi? 40 bormaydi. Ha, 1.35 средний. Ha, rosa molga juda zo'r. Ha, zotga Ha, ishlatgani juda chaqqon. qo'ymaydi, ha? Katta mollarni hammasini eplaveradi. Срок ini o'tkazib yubormaydi. Yo'q. Bittada qolyapti mol lekin. Bir ikkita molmi qaytdi. Qo'shnidan olib chiqadida. Ha, ha. Bir 50 ta molga qo'ygan bo'lsam, misol, ikkitasi bir повтор qo'yildi. Qolgan hammasi, mana shu mollar hammasi bittada qoldi. Bo'laveradi, yaxshi. Toza A'lo. российский da. Toza российский порода, baquvvat. Bular yetilish go'shtga baqsangiz ham misol, tez yetiladi bular. Ha, shu sementaldan qolishmaydi bu. Ikki kurak bo'lganda уже toshbo'siydaqa mo'ljalga bog'liq Kurak bo'ladi. Buzov tushadi. Buzov tushdi, hozir bilinib turibdi o'zi. Yoshligida. Chiroyli qilib mana shundan jetidan jaydarcha обзор qilamiz. Narxini eshitasizlar, savdosi kam o'zlariga, egasiga zo'rlab kamini qilib beradi. Ko'ringlar. Bobur Rahim aka, nechi pul endi? Chiroyli qilib aytamiz. Endi buni hozir Cho'zib o'tirmaymiz. Ha, shu naslga molga qo'ygani zo'r. Buni bahordan baqsa bo'laveradi. Yana yilga ham ishlayveradi bu mol. Ha, yana yilga ishlatsa ham zo'r. Yana yilga ishlatsa bo'laveradi. Hozir menda joyi yo'q. Sharoit yo'q. O't bor, sharoit yo'q. Boqqan hozir misol mana ularni Keyin xunachilarni qisib qo'yyapti. Havo ham sal sal qaytdi-da, haligi kunlardan ko'ra. Rosa nima zotga ishlatgani xunachi qochadigan payt keldi. Ha, avgustda bir sezon kelib oladi. Ha. Nechi pul deymiz? Endi buni semental bo'lganda 47 48 deyardi. Endi bu mayli, endi российский o'zimiz порода. Российский emas, узбекский bu, haqiqiy shet moli. 40 million kam bor deyapti. 40 million kam bor. Ha, ishqiboz bo'ladigan juda molga. Ha. Походка lari ham jaydi. Baqa kelsinchi bo'lsa, yoningizga borsinchi. Boh, Narxini bitta boshqatdan yopishtirib, yoningizga yopishtiramiz molni, siz ham yopishtirib yetasiz narxini. Ajjoning. Chaqiringchi. Ha, ma, ma, ma. Ajjoning. Egasini tani ekan. Ma, ma. Bitta yopishtirib yeting, Momon Rahim aka. Ha, o'tib beramiz, telefon qilaversin. Yeting, yeting, yetganda va boshqa o'tib berishingiz boshqa. Ha, 1 million o'tib beramiz, bo'pti, 1 million. 39 kam bor. 39. Bizga 38 dan ozmas kam bo'ladi. Pashti dehqonchilik beraveramiz. Ha, berilaveradi, ha. Ha, mol olma juda ishqiboz. Yaxshi niyatda ham narx yetiladi. Kam o'ziga vaziyatga qarab Ha. kamini pishirib Boquvchini beradi. moli o'zi ishqiboz bo'lib boqadi. Turishda odam sementaldan kam joyi yo'q. Yuvoshligi ham zo'r ekan, qarang. Yuvosh, Necha marta yuvosh. tegdim, umuman ortiqcha qiliq qilgani yo'q. Ha, suzaman deb hali bema'ni qilig'i yo'q, qo'rqadi odamlar. Qo'rqqani O'ylamaydi. yaxshida. Mana endi buni черный пёс turamiz, отдельный тема bu. Tushib qoldi, videoga tushdi, Ha, tushdi. mana shu mollarni ham o'zi qochirgan, shu mol qochirgan. Qarang, mana bu bo'yi 1.45 chiqib qoladi. Toza черный пёс turadi, великан. Endi shu mollar shuni qochirdi deyilyapti. O'zinglardan chiqdimi? Unda aniqroq, ha? Aynan yelin tashlab qoldi. Tashlab qoldi yelinlar. Ha. Yelin qo'yib. Yaxshi. 38 million ozmas kam bor. Bo'pti shu. Ana sizlar. Obunachilar telefon qilib. Bo'laveradi. Nomerlar bitta aytaveravering. 90lik 057 78 50. Bo'ldi. Uchko'prik tuman, Guliston qishlog'ida toza buqaga zotga deyiladi. Endi xohlasang Zotga faqat. baqqani mo'ljal olasiz. To'rtta xonangiz bo'lsa, buni olib turib, ishlatib turib 2 oy. Сразу baqsa salqinda bildagi bahorga zo'r paytga yetilaveradi. Xohlasiz bildagi ishlatasiz yana. O'zi ixtiyor sizda bo'ladi. Xohlaganingiz yo'nalishingizda tushib ketaveradi, ko'naveradi yo'nalish hammasiga. Kelaverasizlar akalar bemalol. Ko'ringlar akalar.